Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, qo'yishqozlar, chorvashqozlari. Mana bugun biz syomkalarimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon qo'y bozoridan boshladik. 2025-yil 23 dekabr, haftani seshanba kuni. Hammalaringga kunlaring xayrli bo'lsin deya boshladik. Videoni oxirigacha ko'rib, like mixlab qo'yish, kommentariya bildirish esdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Bozorda qaynoq joydan boshlandi. Bo'lmasam qo'chqorlardan boshladi, qo'zi qo'chqorlaridan. Muboshir, bular hammasi qo'chqor a? Hammasi qo'chqor, 7 dona qoldi. 7 dona. Bo'ylari 75, 70 atrofi. 75 xotirjam. 75. Qirg'iziston qo'ylarimi bular? Ha, Qirg'iziston. Soni 7 bosh ekan. Quloqlari uzun, nima gap. Narxi yengil bo'lsa kerak, a? Narxi yengil. Narxi yengil deyapsiz. Доставка lar qayergacha? Доставка si Samarqandgacha bor. Samarqandgacha. Narxi nechinchi? Hammasini bir oy. Hammasini bir kishi olsa 4 milliondan berib beramiz. 4 million so'mga xayri bor, a, ozgina. Ha, telefon qilishsa xayr. Mana bir qator ko'rasiz, hurmatli obunachilar, shu Muboshirni Bo'g'oz hammasidan bor. Bo'g'ozlaridan ham bor ekan. Tagi o'rni ko'p deyishyapti. Telefon nomerlari qoldiramiz. 77lik. 102 31 02. 31 02. Aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa. Qo'zi boqaman deganlarga, xudo xohlasa, chiroylilari, mana oyoq qo'li uzun variantlari. 4 million so'mdan xayri bor ekan. Videolarimiz davom etadi, xudo xohlasa, qo'llarni qora kashtanlaridan. Tojikiston qo'ylari. Tojikistonda Kecha keldi. Sori qo'chqorlardan, a? Ha, soni ko'p, xudo xohlasa. Soni ko'p, hammasi yiltir, juni o'smaydigan variantlar. Go'sht yo'nalishiga, zot yo'nalishiga hammasiga ketaveradi. To'g'ri. Bo'ylari 80 a? Xudo xohlasa. Bo'ylari 80. Mana 5,5 dan kami bor. Soni nechta? Soni 72 ta. Hozir 5 ta son sotildi. Ha, soni 72 ta общий. 65 ta qoldi, 65 ta atrofida. Bu yerda hozir bir 20 tacha atrof bor a? Ha, bu yerda 12 ta qoldi, o Ha. Qo'rani ichida bor. Shayda o'zida 65 ta bor bozorda ichida. Ha, bozorda. Qolganlari hozir sotilyapti. Tagi o'rni ko'p ekan. Xudo xohlasa, obunachilar, boshi hozir 12 ta deyapsiz, narxi nechi pul mana shu hammasi? Hammasi bir joygami? Ha, hammasini bir joyga. Hammasi bir joyga 5 milliondan ketaveradi. 5 million so'mdan ketaverar ekan. Доставка lar Vodiy bo'ylab tekin. Vodiy bo'ylab бесплатно Бесплатно. deyishyapti. Toshkentgacha qilib beravering. Kelishamiz. Toshkentdan ham, ha, kelishilgan holatda. Lekin badallar zo'r ekan, a? Hammasini badan so'ysa ham bo'laveradigan qo'ylar. Mana bular go'sht yo'nalishiga, lekin chiroyli. Hammasi qulog'i butun, Hammasi qulog'i but-butun. Faqat tegmagan hali. Toza ekan. 10 oylik atrofi, ha, bular. Ha, 8 oy, 10 oylik qo'ylar. 5 million. Telefon nomerlari qoldiramiz. 94lik. 589 0900. Aloqa chiqasizlar, xudo xohlasa, bitta ikkita so'raganlarga ham beraman deb. Kelishaveramiz bitta ikkitaga. Yiltir ekan lekin. Hurmatli obunachilar, davom etamiz. Qirg'izistonda oyoq qo'li uzun qo'chqor variantlari, boqma qo'ylari hammasi. Bo'ylari 80 plus. Soni nechta? Soni 8 ta. Soni 8 ta. Yeb ichishlari mana сразу mana. Yo'q. Shox borli ham bor ekan. Soni 8 ta, narxi nechi pul deyapsiz? 5 ta. 5 milliondan xayri bor hozir. Hozir kami bor. Kami bor. Bir joyga bo'lsa 43 dan ketaveradi. Qanchadan? 43 dan. 4 million 100 ming so'mdan. Bir joyga bo'lsa, hammasi. Joyga bo'lsa. Pul bo'shashga shekilli aka. Pul bo'shashga. Lekin mo'la 85 chiqar bu qo'ylar. 80 plyusga olaverasizlar. Lekin arzon aytishdi. Telefon nomerida qoldiringchi, сразу buni tugab ketadi, uzoq qoladi. 99lik. Aha. 233 44 34. Aloqaga chiqasizlar, lekin arzon ekan. Arzon. Qaygacha? Доставка. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab бесплатный. O'zbekiston bo'ylab kelishiga olasiz. Shunday holda yetkazib beramiz. 4 million 300 mingdan ekan. Gap yo'q lekin. Telefon qilsalar yana bitta o'tib berishadi, to'xtab. Sunnatiga. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, bo'g'oz so'raganlarga ona bola bo'g'oz qo'ylar. Bir qator bolasi. Aka, soni nechta bu yerda? Sonini bilmaymiz, ana shuncha Soni qo'ylar. ko'p ekan lekin. Bo'g'ozi hammasi. Hammasi bo'g'oz. Qaysi pul aka? Sariqlar nechi pul aka? Sariqlar 8 dan kam bor aka. 8 dan kami bor. Kami bor. Yosh qo'ylar ham. Bularchi aka bu? Qarasa 8 milliondan kam bor. Bular ham 8. Bo'ylari 85 kilo ekan lekin. Ya'ni 80 80 85. 8 milliondan hammasini xayri bor. Xayrisi bor. Kelar qayerga? Бесплатный. Бесплатный. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Chegaradan chiqib ketmasa bo'ldi. Bo'ldi, gap yo'q. Tanlab olsa pilislar bor. Yo'q, pilis milis yo'q. Hamma shuni berilaveradi. Bitta ketaveradi. Xayri bormi aytgan narxingiz aka? Xayri bor. Telefon Hammasi bo'lsa 7 milliondan beraveraman. Telefon nomerini qoldir. 99lar. 634 48 48. Soni serob ekanlik. 20 ta soni. 20 dona. Bir qator ko'rasiz, ona bolalari ham bor ekan. Bular bonusqa. Xolos. Obunachilar bizda ikki qolmadi. Oldiga boramiz, xudo xolasa mana 3 ta son 3 ta ekan aka. Dona. Bo'ylari 85 kilo. Bo'g'ozmi aka bu? Bo'g'oz. Yoshlari qanaqa aka? Yoshlari mana 4 tish. 4 tish, 6 ta, 8 ta. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi qoringa bo'g'oz variantlari, ha? Narxi aka necha pul aka uchalasi? 8,5 dan deyapmiz. 8,5 dan xayri bor ekan. 8,5 dan. 8 ta. Telefon qilsa xayri bormi aka? 4 ta bor, ha. Nechi pul ekan bular? 8,5 dan kam bor deyapmiz aka. Telefon nomeri qoldiring. Bo'g'ozlik qanaqa? Bo'g'ozlik. Yaqin bo'g'ozlig'i. 95lik 856 Aha. 0040. Aloqaga chiqasizlar mana. Bundan kamiga bermaydi. Yaxshi narsalar ekan. Gap so'rovlar. Davom etamiz. Bitta urg'ochi qo'yimiz. Yoshi qanaqa aka buni? Yoshi 2. Birinchi tug'ish. Bo'g'oz a? Bo'g'oz. Bo'ylari 85. Narxichi narx aka? Chiroyli ekan. 6,5 deyapmiz-da. 6,5 million so'm. Xayri bor a? Bor, Xudo xolasa. Yeb ichishlari zo'r. Ayb nuqsoni yo'q. Xayri bor 6,5 dan. Ha, o'tib beramiz. Telefon nomerlarini qoldiramiz. 94lik. 333 13 53. Aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa. Ikki tish ekan. Yo'llarimiz davom etadi, hurmatli obunachilar. Bo'g'ozlar zo'rlari. O'yladik. Nechta aka? Soni 6 ta. 6 dona. Hammasi bo'g'oz. Xolasa. Videolarimiz shu yerga like bosib qo'yinglar. Yoshlar ekan. Hammasi yosh ekan aka. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'ozlar. Narxichi aka? Narxi 8 dan. 8 milliondan xayri bor ozgina. Lekin chiroyli narsalar. Yoshida olaman. Doimiy boqaman deganlarga xudo xolasa zo'rlarida. Tanlab olishga plyus-minuslari bor aka. Ha, tanlab olishga plyus-minus. Telefon nomerlari qoldiramiz. 93 944 90 90. Aloqaga chiqasizlar. Dastlabkilar qayergacha? Dastlabkilar kelishamiz. Kelishilgan holatda. Xo'rasa qo'ylar zo'rlari. Like bosib qo'yaman. Ha, tirtirlik qo'yapsiz. Internet bilan. Xudo xohlasa degan so'rovlarda davom etamiz. Aka, soni nechta aka bu yerda? To'rt dona qoldi. Sir bo'lmasa necha bo'ladi? Bo'g'oz. 5400 ming so'mga yaqin bo'g'oz sotilibdi. Yoshi ikkita aka. Savdo bo'lyapti ekan akalar. Bu yerda ham savdo, bu yerda ham savdo bo'lyapti. Qizg'in joy. Yetib ketibmiz. Mana bola. So'raganlarga. Aka, bu ona bola necha pul aka? Aka, bu ikkalasi. 5,5dan deyapti. 5,5dan kami bor. Bolasi urg'ochi bu erkak. Bittasiniki qo'chqor, bittasiniki so'liq. O'zimizda jaydari sovliqlar. Yoshlari Yoshi o'rta. O'rtacha. Uchinchi bolasimi, to'rtinchisimi? Uchinchisi. 5,5dan kam bor ekan. Telefon nomeri hozir. Ha. Telefon nomerimni bilmayman. Bermaysizmi? Bo'pti. Like bosib qo'yinglar, arzon ekan lekin. Hurmatli obunachilar, bo'g'oz so'raganlarga bo'g'oz aka, bo'g'ozmi aka emas? Bo'g'oz. Soni 3 dona. Yoshlari qanaqa aka? 2 yosh. Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz variantlari. Mana birinchisiga narxi necha pul so'raysiz? Narxini 5,5 million. 5,5 million so'mdan xayri bor ekan. Dastlabkilar kelishilgan holatda. Telefon nomerini qoldiramiz. 93lik 894 71 71. 71 71 ga aloqa chiqarsa, mana o'zimiz jaydari qo'ylardan. Davom etamiz hurmatli obunachilar. Mana urg'ochimi aka bu? Juda gigant ekan. Bo'ylari 90. Quloqlari ham uzun. O'zi to'kiladigan variant ekan unga. O'zi to'kil, ben tulash boshlagan o'sha oldi mana. Bo'g'ozmi aka? Bo'g'oz. Yoshi 6 tish. 6 tish. Mana bular qanaqa? Bular 4 tish, ikkitasi qo'zi. Bular qo'chqordan chiqqan. Mana qarang. Hurmatli obunachilar, mana o'ta bahaybat ekan. Orqalari to'kilib, oldilari to'kilib, o'rtada qolib turadi. Narxi necha pul mana shu o'zi? O'zini 10 million kam bor deyapmiz. 10 million kam. Egizakchimi? Yo'q, egizak bilmayman. 10 million kam bor. Mana bularchi? Bular 4 tish, ikkitasi qo'zi. 3 uni 12,5 kam bor. So'rashdi 12,5 million kam bor. Dastlabkilar qayergacha? Toshkent bo'ylab. Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab Toshkent. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Telefon nomerlari 99lik. 917 3095. Aloqaga chiqasalar, gigant sovliq kerak bo'lsa, shu akalar bor ekan. Tagi ko'pmi aka? Qo'ylar tagi bormi? Ko'p. Pastga bo'ladi Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, syomkalarimizni shu joydagi o'zining xonasiga yetdi. Video oxirigacha ko'rganlar like bosib qo'yinglar. Video kamchiliklar bo'lsa, o'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lib qo'yasizlar. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar.